Buxoro viloyati Jondor tumani 9-chi maktab o'quvchisi Salohiddin Shohmardon bo'laman. Suhrob Aminov xolis niyat. Xolis qilib niyatni, shijoatli o'rinni o'qishga bag'ishlayman, hayotimni borimni. Agar aytsam sizlarga, har tashlagan odimim, men albatta zobit bo'lgim, ichki ishlar xodimi. Harbiy kiyim yarashar, o'zbek o'g'il qiziga, el yurt deganlarning har tushmasin ko'ziga. İbrat bölər bizlərgə, ustozlərinin sabağı. Yaşnagaydır to abad, Özbekistan tuprağı.